Abbas aka, men boshqa bolani sevaman. Iltimos, meni boshqa bista qilmang. Bobi, biz sen bilan bir yildan beri gaplashamiz ayu. Uf, a nima qiling ko'ngil, boshqasini sevib qoldim. Menimcha hozirsan meni sinab, hazillashyapsan-a jonim. Uf, qanaqa hazil, qanaqa jonim, yoqmayapsiz, boring tuyog'ingiz chiqilating, butta hozir meni yigitim keladi-da, sizni ham meni ham tamom qiladi. Duna oylamada bay değil, bay değildi. Gönlünge boylam.